Sho'pir akalar, hushyor bo'linglar, kamera turibdi, yozadi. Yozadi. Bu svetofor oldin 20 metr naryoqda edi, endi bu tomonga ko'chdi endi. Manzil tushuntiring. Va hurmatli sho'pir akalar, biz ham sho'pir, Maqsud akam ham sho'pir, sizlarga yetkazib qo'ymasak bo'lmaydi. Xullas kalom, mana svetofor u yerda edi, mana bu joyga ko'chgan. Sababi piyodalar o'tish yo'lagini yaxshilash uchun, piyodalar o'tish yo'lagida xavfsizlikni ta'minlash uchun. Mana ko'rib turibsizlar, mana shu пешеход. Пешеход ni bag'rida to'xtab turishdi sho'pir akalarimiz. Bilmaganlar bu tomonga ham o'tib ketib qolyapti. Ko'rsatmaymiz, sho'pirlarimiz jarima to'lashmasin. Xullas kalom, ehtiyot bo'lasizlar. Manzilimiz Quva tuman markazida, to'rt ko'chada. Ohoy! Quva tumanda to'rt ko'chani bilasizlar. Mana bu tomon скорая ketadi, bu tomon garant turibdi. Chuqurga tushib ketadi. Bu yerda mana Albaraka o'zimizni brend bor, Sardor bekinib turibdi. Svetoforni qayerga ko'chirdingiz? Aksiyalar davom etyaptimi? Qanaqa bo'lyapti? Bo'lyapti aka. Xullas, reklamani ham orada urib ketay, tirikchilik. Ha. Svetoforga ko'chirtirgan aytyapmi? Ha. Magazinga kirishsin majbur. Ha, xullas Albaraka kelaverasizlar. Bonusga yutib olingan shogird bola. Xullas kalom, mana shu холодильник 4,5 million so'mga olsalaring, 1 million so'mlik pech bepul bonus. Xullas kalom, hali ham 3 million 200 ming so'mga 3 yil garantiyasi bor, hamma yo'g'i чётко, naqasi borlari, Imer konditsionerlari bor. Kelaverasizlar, joylar bo'lsa hamma yoq arzon narxlarda.